Arqon oddiy ushlab turing, bemalol, bemalol. Ana. Arqonmikan? Arqon, arqon, arqon. Bo'ldi, nimani sinayapsiz? Qo'yib yuboring axir. O'rganib qolasiz, unaqa qilmang. Mana, amaki ushlab ko'ringchi arqonni. Arqon, to'ppa to'g'ri, arqon, arqon. Oddiygina arqon, akajon ushlab ko'ringchi, arqonmikan? Arqon, oddiygina arqonni ilonga aylantiraman, akalar ushlab turinglar. Mana, arqonmi aka? Arqon. Albatta arqon. Sal yaqinroq ko'ringlar aka. Mana sizlar uchun. Keling, keling akajon. Ushlab ko'ring arqonni. Arqon oddiygina akalar ushlab ko'ringlarchi. Ushlab ko'ring mana. Bobur Ahmad, ushlab ko'ringchi mana. Ushlang. Mana seni ushlab ko'ringchi. Rahmat. Ey, to'xtang. Ilondan qo'rqasizmi? Ey, ilondan qo'rqasizmi? Ilon ilondan ham qo'rqadi. Qo'ying, ushlab ko'ringchi singlim. Arqona oddiygina arqon qo'yib yuboring endi. Ana, onajon ushlab ko'ringchi. Arqona, ana arqon. Hammaga tekshirtirishga harakat qiling. Lekin bir narsani aytib o'taman. Xo'p, rahmat. Hech qachon arqon ilonga aylanmaydi. Ko'zingizga ilon bo'lib tuyuladi xolos. Mana bu joyga ahamiyat bering. Ilon bilan tomosha. Hali ketdik endi. Ha. Ahrorga mana bo'la salga qilmay qilib ketaveramiz. Ha? Butun xalqqa aytildi. E'tibor bering, ko'z oldingizda oddiygina arqon. Yigitlarimiz harakat qilsin. Ilonga aytishni, men olib ketuvga uni. Ha, ko'rsatdingmi? Har kuni yigitlarimiz tomosha qo'yyapti, arqonni ilonga aylantiraman deyapti, lekin arqon ilonga aylanmaydi. Ko'zingizga ilon bo'lib ko'rinadi xolos. Yigitlarimiz oddiygina arqonni ko'z oldingizda ilonga o'xshab yurg'izishga harakat qilsin. Lekin shunday qo'yib qo'ygi, ko'pchilik aytyapti, moshama tomosha bo'ladi deyapsizlar, nimaga tomosha qo'ymayapsizlar deb. Har kuni tomosha bo'lyapti. 4 marta, 5 marta yigitlar tomosha qo'yyapti. Mana moshani olib keldi. Mosha bilan tomosha, ilon bilan tomosha. Xizmatingizni bir necha marotaba Darvoz polvonlar ko'rik tanlov mutlaq g'olibi. Respublika chempion polvonlaridan ko'p maqtamang, san'atini ko'rib o'zi bir baho bering. Bor edi, Ahrorbek ukamiz bitta ovozli qarsak. Rahmat. Qarsakni borishimi yo yana bormi? Rahmat. Ey, yurakdan bitta ovozi bilan qarsak bo'lsa yurakdan bir tomosha. Bos. Ahrorbek boradi. Ko'taringiz kelib. E, barakalloh. Shu. Boshlamadi.